Yangisi, yangisi deb yangisini kutib o'tirgan boyvachcha traktorchilar, sizlar uchun yangi texnikalaringizga yangi agregatlar eng arzon narxda Qibray Agropastda. Bu yerda sizga kerak bo'ladigan agregatlarni hammasi bor. Любой texnika tortadigani, любой texnika ishlatadigani, mana shu yerda ko'rib o'tirgan дисковый baranadan boshlab o'sha сеялка larni, вакуумный si, o'sha pnevmatik сеялка lar, любой дом mahsulotlarini ekadigan сеялка larni ideallari, bular hammasi Turkiya, Hindiston mahsulotlari. Yana bulardan tashqari har xil dori sepadigan опрыскиватель lar, любой dori sepadigan, даже oltin gugurt purkagichlargacha hammasi bor. Hozirda как раз sezoncha ham boshlanib qoldi. Enrularni eng agoni, eng garantiyaliklari bor. Как раз sezonchaga soqqani uraman degan akalarga amofos selitra sepgani полный огонь, pul topar, soqqa topar agregatlar. Bulardan tashqari плуг chalarimizda огонь i bor, любой texnikaga topamiz deyaptilar. Aylanma плуг lardan boshlab tom mini traktorlar tortadiganigacha даже hammasidan bor. Плуг larni eng garantiyaligi o'sha Shaktimandan man degan Lemken плуг lar dam oladi. Shaktiman производитель lari ham dunyo bo'yicha raqobatlasha oladigan agregat texnikalar shularda chiqadi. Lemken плуг lardan qolmaydigan o'sha garantiyalik Shaktimanda bo'ladi. Hozirda bu Qibray Agropastda yana o'sha Shaktiman пресс apparatlari bor. Bular klass 55 lar bilan raqobatlasha oladigan, klass 55 lardan kuchli bo'lsa kuchli, birga bir ustidan o'tib ketadigan o'sha Shaktiman. Bularni narxi klasslardan arzon, даже ishlashiga garantiyasiga, servis xizmatlariga 100% garantiyalari bor. Yana o'sha Turkiyada ishlab chiqarilgan juda ham ko'p agregatlarimiz bor deyaptilar. Frezalar, frezali kultivatsiyalar, eng qizig'i o'sha ko'pchilik obunachilarimiz so'raydigan o'sha косилка larni eng zo'rlari, роторный косилка ni любой turi, любой размер dagisini kerak bo'lsa topib beramiz deyaptilar. Eng qizig'i, bular akamiz birinchi qo'l, to'g'ridan to'g'ri прямо zavodni o'zidan bizaga yetib keladi deyaptilar. O'sha uchun narxlari eng arzon narxda. O'sha uchun bizada bor agregatlarni O'zbekistonni boshqa burchagidan topolmaysiz deyaptilar. O'sha uchun ham narxlarimiz arzon. To'lovlar o'sha naqd pul, перечисление, lizing orqali ham juda ham tez ishlaringizni hal qilib beramiz deganlar. Manzilga kelsak, Toshkent viloyati Qibrayda asosiy bazamiz. Viloyatdagilar qiynalib kelolmay yurgan akalar bo'ladigan bo'lsa ham, Samarqand Jomboyda ham filialimiz bor. Xuddi bizdan oladigan narxga o'sha ham o'sha narx deyaptilar. Eng qizig'i, o'sha manzil, narxlar eng arzon narxda. Ortiqjon Jo'rayev kanalidan oldik desangiz, yana alohida скидка, bonuslari bor. Tortinmay telefon qilasiz, akamizni nomerlari pastda. Hamma o'zingizni qiziqtirgan ma'lumotlar bo'lsa, o'sha yerdan olishingiz mumkin.